Assalomu alaykum. Transformers onlayn maktabi sizlarga navbatdagi onlayn kursini taqdim etadi. Bu onlayn kursda siz Arduino qurilmalariga Scratch dasturi asosida onlayn tarzda dasturlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Lekin bu dasturlashni amalga oshirishdan avval siz Gmail bilan ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Gmail bilan ro'yxatdan o'tishni esa hozir ko'rib o'tamiz. Avval Gmail'ni qanday qilib ochish mumkinligini batafsil ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda qidiruv bo'limiga google.com deb yozishingiz kerak bo'ladi. google.com deb yozganingizdan so'ng o'ng tomon yuqori qismda Gmail degan yozuvni ustiga bosasiz. Bu yerdan create account, ya'ni yangi account ochishni tanlaysiz. Hamda ism, familiyalarni yozib o'zingiz ochmoqchi bo'lgan Gmailga nom berasiz va maxfiylik yuzasidan shaxsiy parol o'ylab topib, uni 2 marta kiritasiz va next tugmachasini bosasiz. Va agar bunday nom Gmail avval ham ro'yxatdan o'tgan degan yozuv chiqsa, siz o'zingiz qo'ygan nomni o'zgartirib qo'yasiz va yana next tugmachasini bosasiz. Endi o'zingiz yashaydigan mamlakatni tanlab, yoniga o'zingiz ishlatadigan telefon raqamingizni kiritasiz va ochmoqchi bo'lgan Gmailingizni yana bir bor yozasiz. Keyin esa qolgan shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritasiz. So'ngra next tugmasini bosganingizdan keyin telefon raqamingizga SMS xabar yuborish, ya'ni send degan joyga bosasiz va telefoningizga qanchadir soniyalar mobaynida raqamlardan iborat xabar keladi. Ana shu raqamlarni mana shu yerga kiritib verify, ya'ni tasdiqlash tugmachasini bosasiz. Keyin eng pastga tushib I agree, men roziman degan so'zni ustiga bosasiz va sizda Gmail ochiladi. Endi mana shu Gmail bilan Tinkercad'da ishlash uchun qanday ro'yxatdan o'tishimiz kerakligini ko'rib chiqamiz. Endi esa yana qidiruv bo'limiga o'tib, tinkercad.com deb yozamiz va qidiruvga beramiz. Va sizda hozir ko'rib turgan oynangiz ochiladi. Bu yerdan esa o'ng burchakdagi join, ya'ni qo'shilish tugmachasini bosasiz. Endi esa kirish uchun create a personal account ni yoki eng pastdagi turganini bosasiz. Va biz boya Gmailni Google orqali ochganimiz uchun Google orqali ro'yxatdan o'tishni tanlaysiz va keyin agar Gmail tanlashni so'raydigan bo'lsa, o'zingiz ochgan hozirgi Gmailni tanlaysiz. Va nihoyat endi Tinkercad'da ishlash uchun ro'yxatdan o'tgan hisoblanasiz. Endi esa shu yerda chap tomonda turgan circuits degan so'zni tanlaysiz va yashil rangdagi create a new circuit degan tugmachani bosasiz. Endi esa ishlashingiz uchun keng imkoniyatlarga ega bo'lgan oyna ochiladi. Bu yerda siz o'zingizga kerak bo'lgan qurilmalarni olib, ular bilan proyektlarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Uning tepasidagi qidirish joyiga esa o'zingizga kerakli bo'lgan qurilmani yozib, uni tezroq topish imkoniyati mavjud bo'ladi. Sizga tanish bo'lgan Scratch bloklari bilan ishlash uchun esa code degan joyga bosasiz. Lekin undan avval endilikda ko'p foydalanadigan Arduino qurilmasini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Arduino o'zi nima? Arduino qanday qurilma? Arduino qurilmasi bu bizning proyektlarimizni bajarishda yozgan dasturimizni o'ziga yuklab olib, uni ishga tushiruvchi mikrokontroller hisoblanadi. Uning imkoniyatlarini kelgusi darslarimizda batafsil o'rganib borasiz. Endilikda esa kelgusida qilinadigan proyektlaringizni qanday qilib saqlash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Buning uchun mana shu yerdan orqaga qaytamiz va o'zingizning proyektingizni o'ng burchagidagi belgini ustiga bosib, u yerdan birinchi turgan so'zni ustiga bosasiz va unga o'zingiz xohlagan nom kiritishingiz mumkin bo'ladi. Keyin esa uni sizdan boshqalar ham ko'ra olishligi uchun private degan yozuvni o'rniga public degan so'zga o'zgartirib yozishingiz kerak bo'ladi. Keyin saqlashni bossangiz, saqlab chiqib ketadi. Endi esa tekshirish uchun o'zingiz saqlagan proyektni ustiga bosasiz va sizda o'zingizning qilgan ishingiz yangi oynada ko'rinadi.
Endi esa ozgina pastroqqa tushib qaraydigan bo'lsak, sizning proyektingizning shaxsiy linkini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu orqali xohlagan odam sizni qilgan proyektingizni ko'rishi mumkin. Hattoki o'zgartirish imkoniga ham ega bo'ladi. Shunday qilib, bugungi darsdan biz qanday qilib Gmail ochishni o'rgandik, Thinkerkitdan qanday ro'yxatga o'tishni, Thinkerkitda qanday ishlash haqida qisqa tasavvurni hamda qilingan proyektni qanday qilib saqlashni bilib oldik. Bugungi bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Abdulloh Abduxalilov birga bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha.